Mamlakatimizda bugun büyük ajdodlarimiz merosiga qaratilayotgan e'tibor, ulardan qolgan boy ilmiy adabiy merosni tadqiq etish har qachongidanda dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining buyuk shoir va olim, mashhur davlat arbobi Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori ham ana shunday e'tiborning bir namunasi hisoblanadi. Mazkur qarorga asosan Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetida Zahiriddin Muhammad Bobur merosini Sharq davlatchiligi va madaniyati rivojida tutgan o'rni mavzusidagi uluslararo ilmiy nazariy konferensiya bo'lib o'tdi. Bugün burada olmaktan çok mutluyum. Bugün burada Babür Büyük Türk Hakanı Babür hatırasını yad etmek için geldik. Ortadoğu devletleri üzerinde devlet politikası ve kültüründeki etkisini konuşmaya geldik. Ben de bu programa Türk edebiyatı üzerindeki etkisiyle katılmak istedim. Ve Babür'ün Hindistan'da kurduğu Türk Hint İmparatorluğu döneminde ortaya çıkarmış olduğu edebi üslupla Türk edebiyatına nasıl bir gelişme sağladığını anlatacağım burada bugün. Özbekistan'a Taşkent'te ilk gelişim, çok mutluyum. Kardeşlerime, karındaşlarıma kavuştuğum için çok mutluyum. Hep hayalimdi buraya gelmek. Bu Babür sayesinde oldu yine. Onun için gerçekten çok mutluyum ve heyecanlıyım. Başarılı bir program olmasını diliyorum. Bizleri buraya davet eden Şükrat Bey'e, rektörümüz Şükrat Bey'e çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Bütün ekibe, programı düzenleyen bütün ekibe teşekkürlerimi arz ediyorum. Bizim için bütün Türk dünyasının birliği çok önemli. Bu yüzden bugün burada olmaktan çok mutlu ve heyecanlıyım. Başarılı bir program olur inşallah. Konferensiya o'z ishini Adiblar xiyobonida joylashgan Zahiriddin Muhammad Bobur haykali poyiga gul qo'yishdan boshlandi. Xorijlik mehmonlar, yurtimizning ko'plab boburshunos olimlari, talabalar dilbar shaxs shaxsiyatiga ehtirom ko'rsatishdi. Bugungi Boburga boshlangan xalqaro anjumanga biz Tojikistonning bir guruh delegatsiyasi vakillari kelganmiz. Bundan bag'oyat xursandmiz. Darhaqiqat Zahiriddin Muhammad Boburni shaxsiyati, Boburni ijodi butun dunyo o'rganiladi. Jumladan Tojikiston Respublikasida ham o'rta maktablarda, oliy o'quvlarda dastur doirasida Bobur ijodi o'rganiladi. Har gal Bobur ijodi o'rganganimizda bizga shuni fikr keladiki, har vaqtga ko'rgaysan mening so'zimni o'qib sog'ingaysan o'zimni deydilar. Bugun biz Boburning so'zlarini eshitib sog'inib yuribmiz. Bugun O'zbekiston Respublikasida, xususan Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili adabiyoti universitetida katta bir xalqaro anjuman tashkil qilingan, dunyoning juda ko'p mamlakatlaridan mehmonlar kelingan, jumladan Tojikiston Respublikasidan delegatsiya taklif qilingandan biz bog'at xursand bo'lamiz. Darhaqiqat Bobur va tojik adabiyoti degan masala alohida masala. Chunki Boburnomani varaqlasangiz, juda ko'p she'riy matnlar tojik tilida keltirilgan. Masalan, Mirzo Ulug'bek haqida to'xtalganlarda Mirzo Ulug'bekning shaxsiyatini, mamlakatda 40 yil podshohlik qilganini eslab va shu yerda aytadilarki, va o'g'li tomonidan qilingan ishlarni eslab, Padarkush podshoh yura nashoyat. Agar boshas shashmon nafoyat degan fikrni keltiradi, bu Nizomiydan keltirilgan bayt. Demak, Padarkush o'g'il. Otaga qarshi bo'lgan inson hech qachon podshohlikka munosib emas. Bordi munosib bo'lgan taqdirda ham uni umri 6 oydan o'tmaydigan fikrni keltirganlar. Bunday fikrlar Boburnomada Shayx Sadiddan keltirilgan, boshqa tojik mutafakkir shoirlarning har bir fikrlarini keltirib, Bobur o'z fikrlarini dalillar. Mana hammamizga ma'lumki, bu yil Ulug' Sarkarda buyuk yozuvchi Zahiriddin Muhammad Boburning 540 yilligiga bag'ishlangan katta tantanalar bo'lyapti. Xususan bizning Tojikistonda ham shu shoir Zahiriddin Muhammad Boburga bag'ishlangan ajoyib bir tadbir o'tkazildiki, bu tadbirning asosiy maqsadi Tojikistonda boburshunoslik masalasini o'rganishga bag'ishlangandir. Albatta har bir chiqishlarda Boburning adabiy merosini jiddiy bir tadqiq qilib, Bobur va til tarixi, Boburning tuxchanta o'rganishi, Bobur va O'zbek adabiyoti, Bobur va tojik adabiyotiga doir masalalar ko'rib chiqildiki, bu hozirgi vaqtda ayni muammolardan biri hisoblanadi. Men juda xursandmanki, bu yil mana Toshkentga bizni ham bir taklif qilishdi konferensiyaga. Albatta konferensiyaga kelib, bu yilgi bizni maqsadimiz har ikki xalqni, O'zbekiston va Tojikiston xalqlarining adabiy aloqalarini yana mustahkamlash bo'yicha jiddiy ishlar olib borishdi. Konferensiyada dunyoning eng yetuk boburshunos olimlari, turli tashkilot va idoralari vakillari, tadqiqotchilari ishtirok etdi.
İtalya, Yaponiya, Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Turkiya, Eron, Tojikiston mamlakatlaridan Bobur vatanga tashrif buyurgan sharshunos, filolog va turkolog olimlar jam bo'lib, dunyo tarixida muhim o'rin tutgan sarkarda hamda yetuk ijodkor Bobur shaxsi faoliyati ijodi qolaversa, u asos solgan ulkan saltanat tarixiga doir eng so'nggi tadqiqotlarning natijalari bilan bo'lishdilar. Я очень рада, что сегодня Захириддин Мухаммад Бобурнинг ko'pqirrali ijodiga bag'ishlangan xalqaro konferensiyada ishtirok etganimdan juda mamnunman. Uning ijodi haqida gap ketganda, madaniy, tarixiy, falsafiy asarlari, avlodlarga qoldirgan bemisal turdona ijodi hech kimni befarq qoldirmaydi. Захириддин Мухаммад Бобур haqiqatan ham dilbar shaxs edi. U o'zida ham shoh, ham shoir mavqeini saqlab, oqilona siyosati va falsafasi bilan jahon tarixida kamyob olimlardan biri sifatida o'chmas qoldirdi. Yevroosiyoning taraqqiy etishida u asos solgan Boburiylar imperiyasining o'rnini alohida ta'kidlashni istar. Shuningdek, uning nafaqat millatda, balki jahon ahli adabiyotiga qo'shgan hissasi eng katta e'tirofga loyiq. Ayniqsa sharqda turkiy tilda ijod qilgani, ushbu tilning gullashiga bemisal hissa qo'shgan Boburnoma memuar asari chin ma'noda islom olamining eng munosib turdonalaridan biri bo'ldi. Во всём евразийском пространстве. Боборны біз манбаларда олимлар томонидан көп этироф етилганлигини көрамиз. Қайси жиҳатлари Боборнинг шоҳлигини этироф этадилар. Моҳир саркардаликини, тарихчи олим сифатида ном қолдирганлигини тилга оладилар ва фил атвори, фили сажиясы ўзига хослигини ҳам таъкидлайдилар. Мен Боборнинг яна бир жиҳатини айтмоқчиман. Bobur so'z ustasi. Bobur tilning barcha imkoniyatlarini yaxshi biladigan ona tilining sohir bilimdoni sifatida namoyon bo'ladi. Nimaga? Tasavvur qiling. Butun borliq, olam o'zi ko'rgan, kechirgan voqelikni shunday mahorat bilan tasvirlaydiki, ba'zan hayratga tushasiz. Tasvirlar voqelikning o'zidan da go'zal. Mana shu jihatlarni bilish uchun, anglash uchun albatta teran tafakkur sohibi bo'lish kerak inson. Boburni ana shunday teran tafakkur sohibi sifatida e'tirof etamiz. Adib merosi sarhadsiz adabiy ummon. Unga sho'ng'agan sari duru gavharlarga ega bo'laveramiz. Inson ruhiy olamining kengliklariga sayru safardan maroqlanamiz. Shoirning har bir asari o'z yaratilish tarixi, qismati va kechmishiga ega. Mohiyatda esa terang falsafiylik, donishmandlik mujassam. Adibning turli fan, san'at yo'nalishlariga nuqtai nazari qomusiy ko'lamga ega. Shu sababli ham uning asarlarini o'rgangan sari yangi ma'lumotlarni kashf etamiz. Endi xabaringiz borki, bu yil Zahiriddin Muhammad Bobur tavallidining 540 yilligi butun dunyoda, shuningdek O'zbekistonda ham katta bir voqea sifatida e'tirof etilgan. Shuningdek, mana O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning alohida bir qarorlariga binoan mana shu bu yilni, demak, Zahiriddin Muhammad Bobur tavallini o'tkazish uchun o'ziga xos bo'lgan bir anjuman bilan ta'minlash masalasi kun tartibiga qo'ygan edi. Mana bugun shu anjumanimiz ko'taringi bir ruhda amalga oshiryapmiz. Bu anjumanni agar shu dasturga e'tibor qaratiladigan bo'lsa, bu yerda nafaqat o'zbekistonlik, yirik Bobur shunasi shu bilan bir qatorda xorijiy davlatlar, shuningdek Amerika Qo'shma Shtatlari, Yaponiya, Turkiya, Ozarbayjon va boshqa demak yurtlardan kelgan olimlarni ham ma'ruzalar berdi tinglanyapti. Buni Zahiriddin Muhammad Boburni ko'pchilik endi o'ziga xos bo'lgan bir davlat arbobi sifatida e'tirof etiladi, etishadi. Haqiqatan ham u kishi Temuriylar sulolasining büyük o'ziga ko'ringan bir arbobi Zahiriddin Muhammad Bobur shu Temur tomonidan qurilgan katta bir hududdagi saltanatning tanazzulga yuz tutgan bir davrda siyosat sahnasiga kelgan. Endi u kishi keyinchalik bilasiz Kobulda, undan so'ng Hindistonga borib, Hindistonda büyük Boburiylar saltanatini demak qurgan inson. Ya'ni demoqchimanki, biz birinchi galda Bobur hazratlariga büyük davlat arbobi sifatida diqqat qaratamiz. Ikkinchidan, Bobur hazratlari bu o'ziga xos bo'lgan o'zbek madaniyatining, o'zbek adabiyotining yirik namoyandasi. Biz juda ham yaxshi bilamizki, o'zbek adabiy tili degan termin ishlatilgan, mana shu istiloh o'zbek adabiy tili bugungi hozirgi o'zbek adabiy tilining shu davrlardagi bosqich sanaladi.
mana shu tilni yuqori bosqichga olib chiqishdi. Alisher Navoiydan keyingi ikkinchi figura kim desa, albatta aytiladiki Zahiriddin Muhammad Bobur. O'ylaymanki, bugungi mana anjuman yuqori saviyada o'tadi va anjumanda qatnashayotgan barcha olimlarga men o'zimning nomimdan va Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili adabiyoti rahbariyati tomonidan zafarlar, muvaffaqiyatlar va omadlar tilayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Jahon ilm fani taraqqiyotida Zahiriddin Muhammad Bobur asarlarining o'rni va ahamiyati katta. Xususan Boburnoma 16. asrgacha bo'lgan ijtimoiy siyosiy tushunchalarni qamrab olgan, barcha sohalarda qimmatli ma'lumotlar beruvchi o'zbek xalqining jahondagi boshqa millatlar bilan adabiy madaniy aloqalari tarixini yaratishga xizmat qiladigan noyob manbadir. Tarjimon Mirzali Akvarov yordamida men Boburning hikmatlari degan kitobni tayyorladim. O kitob yozuvchilar uyushmasining adabiyot nashriyotidan nemis va rus tillarida bitta kitob bo'lib chiqdi. Men o'ylaymanki, bu xalqimiz uchun ham, nemislar uchun ham Bobur haqidagi bir yangilik bo'ldi deb o'ylayman. Bundan tashqari men shu soha mutaxassisi sifatida o'tgan yili, ya'ni 2022 yilda tarjimon va shoir Mirza Kenjabek bilan birgalikda o'qishi bu kitobda nashrga tayyorlovchi bo'lib xizmat qildilar. Zahiriddin Muhammad Bobur asarining kulliyotini, ya'ni to'la asarda to'plamini 6 yilda nashr etdik va bu ishlar Zilol Buloq nashriyoti bizga yaqindan yordam berdi va juda yaxshi dizaynlarda Zahiriddin Muhammad Boburning hamma merosi o'quvchilar qo'liga tegdi. O'zbekiston xalqi, men o'ylaymanki, chet ellik mehmonlarga bundan juda ko'p sovg'alar ketdi. Bundan tashqari mana hozirgi yig'ilishimizda jahon olimlarini Boburning tavallini 540 yilga boshlangan maqolalari to'plami juda katta kitob bo'lib chiqdi. Bu ham Boburshunosga qo'shilgan juda katta hissa bo'lib qo'shiladi. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich ta'kidlaganlaridek, Sharq renessansining marvariti yapon olimi Ejimano ta'kidlaganidek, o'zbek nasrining durriyati bo'lgan Boburnoma bugun butun dunyoni mana shu tabarruk oliygohda birlashtirib turibdi. Bundan bir 5 yil muqaddam Zokirjon aka mandan bir narsa so'ragandilar. Nima tillar? Bugun Boburnoma nechta tilga o'girildi? Men shunda aytdimki, 25 dan ortiq tilga. Mana bugun bu yil 23-chi yilga kelib 30 dan oshibdi. Yaqinda chop qilingan Boburnomani italyan nashri va may oyida biz Namanganda to'qimachilik oliygohida juda katta anjumanda qozoq tiliga asliyatdan qilingan tarjimasini taqdimotini o'tkazdi. Italyan tilidagi tarjimani mahorat bilan qilgan tarjimon bir narsani ta'kidlaganiga qoyil qolasiz. Bu tarjimada bundan 500 yil avval g'arb bosqinchilari qay darajada bizning o'lkamizdagi merosni g'arbga tashib kelgan olib ketganligini ochiq-oydin tan olgan. Endi bir tomondan bu bo'lsa, ikkinchi tomondan prezidentimiz aytayaptilarki, g'arbda Rim bo'lsa, sharqda Samarqand deb alohida ta'kidlayaptilar. Buni o'ziga xos tomoni borki, Samarqand deyishining sababi ingliz olimlaridan, sharqshunos tarjimonlardan biri aytayaptiki, Bobur dedi, Hindistonda dedi, ikkinchi Samarqandni yaratdi dedi. Butun umr bo'yi dedi, Samarqandni orzu qilar dedi va ikkinchi Samarqandni shu yerga ko'chirdi dedi. Haqiqatan ham bugun bunda o'ylab qarasak, Zahiriddin Muhammad Boburdan juda katta bizga meros qoldi. Bu meros qoldi. Merosni o'rganib boryapmiz. Yana bir achinarli tomoni borki, Bobur Hindistonda qurgan saltanat kutubxonasidagi 52 mingdan ortiq qo'lyozmani Britaniya muzeyiga olib ketilgan. Juda ham achinarli hol. Agar biz bu qo'lyozmalarni qo'lga kiritsak yoki prezidentimiz aytganlaridek o'rganib borsak, yana bir bor merosimizga chuqurroq kirib borgan bo'lamiz. Anjumanga taqdim etilgan 100 dan ortiq maqola va tezislar Bobur hayoti va ijodini o'rganishni yangi bosqichga olib chiqadi hamda kelgusi yirik tadqiqotlar uchun asos bo'ladi.